أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Men o'tgan xutbada sahobalar zikrida Utba ibn G'azvani zikr etayotgan edim. Uning zikri hali yakunlanmagan edi. Bu sahoba haqida yana biroz ma'lumotlar bor. Ularni zikr etaman. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 2-hijriy yili o'z ammavachchalari Hazrat Abdulloh ibn Jahash qo'mondonligida bir sariyani Naxla tomonga jo'natdilar. Hazrat Utba ibn G'azvan ham bu sariyada ishtirok etgan. Bu sariya haqida oldin ham bir sahoba zikrida aytib o'tgan edim. Qisqacha hozir ham aytib o'taman. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib Sirat Xotimin Nabiyin asarida shunday deb yozganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Qurayshliklarning xatti-harakatlaridan yaqindan bilish, ularning rejalaridan voqif bo'lish, ularni irodalarini bilish uchun qandaydir chora-tadbir ko'rishga ahd qildilar. Toki Quraysh to'g'risida yaqin joydan o'z vaqtida ma'lumotlar kelib tursin va Madina har qanday hujumdan muhofaza bo'lsin. Chunonchi ushbu maqsad muddo uchun Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 8 nafar muhojirdan iborat bir jamoani tayyorladilar. Ushbu jamoaga Qurayshliklarning turli qabilalari bilan aloqada kishilarni qo'shdilar, toki Qurayshliklarning maxfiy rejalari haqida xabar olish uchun qulaylik paydo bo'lsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu jamoaga o'zlarining ammavachchalari Abdulloh ibn Jahashni amir etib tayinladilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu jamoaning maqsad muddaosi haqida musulmonlardan ham maxfiy qoldirish uchun ushbu sariyani jo'natayotganlarida sariyaning amiriga ham qayerga va qaysi maqsad uchun jo'nayotganlarini bildirmadilar. Balki ketayotganda uning qo'liga bir muhrlangan xatni berib qo'yib, bu xatda siz uchun ko'rsatmalar bor. Madinadan bu tomon ishora qilib tomon ko'rsatib qo'ydilar. 2 kun yo'l bosgandan so'ng bu xatni ochib, unda yozilgan ko'rsatmalarga muvofiq amal qilasiz deb marhamat qildilar. Chunonchi Abdulloh va uning sheriklari o'z hojasining buyruqlariga binoan yo'lga chiqdilar. 2 kunlik yo'l bosgandan so'ng Hazrat Abdulloh Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam farmonlarini ochib qaraganda unda quyidagicha so'zlar yozilgan edi. Sizlar Makka va Toif o'rtasidagi Naxla nomli vodiyga borib, Qurayshliklar ahvollaridan xabar olib, bizga xabar qilinglar. U zot sollallohu alayhi vasallam xat ostida quyidagicha ko'rsatmalarni ham yozgan edilar. Bu missiyani bilgach, agar sizning bironta sherigingiz bu jamoaga qo'shilib turishga ikkilansa yoki qandaydir to'sqinlik bo'lsa yoki u qaytib ketmoqchi bo'lsa, unga qaytib ketish uchun ruxsat bor. Hazrat Abdulloh u zot sollallohu alayhi vasallam ko'rsatmalariga o'zining sheriklariga o'qib berdi. Barchasi chin ko'ngil bilan ushbuga xizmat uchun o'zlarini taqdim etib, biz tayyormiz dedilar. Shundan so'ng bu jamoa Naxla tomon jo'nadi. Yo'lda Sa'd ibn Abi Waqqas va Utba ibn G'azvaning tuyasi yo'qolib qoldi. Ular uni izlab o'z sheriklaridan ayrilishdi.
Ko'p muddat izlaganlariga qaramay, ular topolmay qolishdi. Endi bu jamoada faqat 6 nafar kishi qoldi. Hazrat Mirzo Bashir Ahmad sohib bir sharqsunos Margulis haqida yozib shunday dedilar. Margulis Sa'd ibn Abi Waqqas va Utba bin G'azvan ataylab o'z tuyalarini qo'yvorib yuborgan, toki ushbu bahona bois orqada qolib ketishsin, deb yozgan. Hazrat Mirzo Bashir Ahmad sohib bu haqda shunday dedilar. O'z jonlarini islom uchun fido qiluvchi zotlarning har bir voqeasi ularning shijoat hamda fidoligiga guvohlik berib turadi. Ulardan bittasi Mauna qudug'i voqeasida kofirlar qo'lidan shahid bo'lgan. Ikkinchisi esa xatarli yurishlarda qatnashib oxir oqibat Iroqni fath qildi. Shunday zotlar haqida o'z o'y-fikriga ko'ra to'qib chiqarilgan mafkur Marbolasining oqibatidir. Yana qiziqarli narsa shuki, Marbolis o'z asarida men bu asarni har qanday tasavvufdan yiroq bo'lib yozganman deb iddao qiladi. Nima bo'lganda ham bu kishilarning yo'l yo'rig'i ana shudir. Ular qayerda fursat topsalar, islom va musulmonlarga e'tiroz bildirish fursatini qo'ldan boy bermaydilar. Endi men Sariyaning asl voqeasiga qaytaman. Musulmonlarning bu kichik jamoasi Naxlaga yetib bordi. Ular o'z ishi, yana Makka kofirlarining rejalari qanaqa, Madinaga hujum qilish uchun rejalari bormi yo'qmi, shu kunlarda qanaqa rejalari tuzilishmoqda degan ish bilan band bo'lishdi. Ulardan ba'zilari sir saqlash uchun sochlarini oldirishdi, toki yo'lovchilar ularni umra uchun kelganlar deb o'ylashsin va hech qanday shubha paydo bo'lmasin. Ular u yerga yetib borganlarida hali ko'p vaqt o'tmagan ham ediki, Qurayshliklarning bir kichkina karvoni to'satdan u yerga kelib qoldi. U Toifdan Makka tomon ketayotgan edi. Har ikkala guruh bir-biri bilan yuzma-yuz bo'ldi. Musulmonlar o'zaro endi nima qilish kerakligini to'g'risida maslahatlashdi. Zero payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularni maxfiy ravishda xabar olish uchun jo'natgan edilar. Biroq ikkinchi tomondan Qurayshlilar bilan jang boshlanay deb qolgan edi. Ikkala guruh bir-biri bilan yuzma-yuz edi. Yana shu ehtimol ham bor ediki, Qurayshliklarning bu karvoni musulmonlarni ko'rib qolgan. Shuning uchun xabarlar olish siri ham maxfiy qolmasdi. Yana musulmonlar fikricha bir muammo ham bor ediki, ehtimol bu kun Rajab oy, ya'ni muqaddas oyning oxirgi kunidir. Arablarning qadimiy an'analariga muvofiq bu oyda jang qilmaslik kerak edi. Ba'zi musulmonlarga ko'ra Rajab oyi o'tib ketib, Shabbon oyi boshlanib qolgan edi. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra bu sariya Jamoadul Axir oyida jo'natilgan edi. Yana shu shubha ham bor ediki, bu kuni Jamoadul Axir oyi kunimi yoki Rajab oyimi? Ikkinchi tomondan Naxla vodiysi ham aynan hurmatli hududning chegarasida joylashgan edi. Ya'ni u vodiy ham hurmatli hududda joylashgan edi. Shuning uchun agar qandaydir qaror qilish kerak bo'lsa, o'sha kuni qilishi kerak edi. Zero keyingi kuni bu karvon hurmatli hududga kirib ketar va uni hurmat qilish albatta shart bo'lar edi. Qisqasi, bu barcha narsalarni o'ylab musulmonlar qaror chiqardilarki, karvonga hujum qilib, yo ularni asirga olaylik, yo ularni qatl etib yuboraylik. Chunonchi ular Alloh taolo nomini tilga olib hujum qilishdi. Buning natijasida kofirlardan bir kishi o'ldirildi, 2 kishi asirlikka olindi, 4-tinchisi qochib ketdi. Musulmonlar uni ushlay olmadilar. Shunday qilib, musulmonlar rejalaridan muvofiq bo'lmadilar. Shundan so'ng musulmonlar karvon buyumlarini qo'lga kiritib olishdi. Qurayshliklardan bir kishi qutulib qochib ketgan edi. Shuning uchun bu jang borasida ma'lumot Makkaga tezroq yetib borish turgan gap edi. Shu bois Abdulloh ibn Jahash va uning sheriklari o'lja buyumlarini olib tezroq Madinaga qaytishdi. Bu joyda
Sharqsunos Margulis yozadi. Darhaqiqat Muhammad sallallohu alayhi vasallam bilib turib ataylab hurmatli oyda, zero bu oyda Qurayshliklar tabiiy ravishda g'aflatda bo'lardilar va musulmonlarga ular karvonini to'nashga qulay hamda aniq fursat topiladi degan niyat bilan jo'natgan edi. Ammo har bir aqlli kishi bu narsani tushunib olishi mumkin. Bunday kichkina jamoaning uzoq bir yerga, ayniqsa dushmanning shtab qaroriga ham yaqinroq bo'lgan joyga biron karvonni to'nash uchun jo'natishlik mumkin emas. Yana tarixda shu narsa ham qat'iy isbotlanganki, bu jamoa faqat xabar olish uchun jo'natilgan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarning karvonga hujum qilganliklarini bilib qattiq xafa bo'ldilar. Bu jamoa Nabiy sallallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'lib to'liq voqeani jarayonlarni aytib berganlarida u zot sallallohu alayhi vasallam qattiq xafa bo'ldilar. Yana shunday dedilar: "Men sizlarga hurmatli oyda jang qilish uchun ruxsat bermagan edim." Bundan tashqari u zot sallallohu alayhi vasallam o'ljani ham olishni rad etdilar. Shunda Abdulloh va uning sheriklari qattiq nadomat chekdilar. Ular biz Alloh taolo hamda uning payg'ambarining noroziliklari bois halok bo'ldik deb o'ylashdi. Sahobalar ham ularni qattiq malomat qildilar. Ikkinchi tomondan Qurayshliklar ham musulmonlar muqaddas oyning hurmatini paymol qilishdi deb shov-shuv ko'tarishdi. Zero o'ldirilgan kishi Amr ibn al-Hazrami bir rais kishi edi. Yana u kishi Makka rais Utba ibn Robiya bilan ittifoqdosh edi. Shuning uchun ham bu voqea Qurayshliklar g'azab o'tini yanada alanglatib yubordi. Ular oldingiga qaraganda yanada ko'proq to'lqinlanib Madinaga hujum qilishga tayyorgarlik ko'ra boshlashdi. Demak, bu voqea to'g'risida musulmonlar va kofirlar har ikki taraf qaranglar, ular muqaddas oyda hujum qilishdi degan ko'p gaplar bo'la boshladi. Hazrati Mirza Bashir Ahmad sohib bu haqda shunday dedilar: oxir oqibat quyidagicha Qur'on vahiysi nozil bo'lib, musulmonlarning qalbiga taskin sababchisi bo'ldi. Yas'alunaka 'anil shahril harom qitalin fihi qul qitalun fihi kabirun wa saddu 'an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi akbar 'indallahi wal fitnatu akbar min al-qatl wa la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum 'an dinikum in istata'u. Ular sendan muqaddas oy, ya'ni unda jang qilish to'g'risida so'raydilar. Ularga ayt, unda jang qilish bir juda katta gunohdir va Alloh yo'lidan odamlarni to'sish va uni inkor etish va Masjidi Haromdan odamlarni man etish va u yerdan uning haqiqiy ahlini quvib chiqarish Alloh nazdida bundan ham kattaroq gunohdir va fitna fasod o'ldirishdan ko'ra qattiqroq gunohdir. Va ular agar qo'llaridan kelsa sizlarni diningizdan qaytarmagungacha sizlar bilan jang qilishdan to'xtamaydilar va oralaringizdan kimda-kim o'z dinidan qaytib kofir bo'lgan holda o'lib ketsa, ana o'shalarning qilgan amallari bu dunyoda ham oxiratda ham behuda ketadi va ana shular olov ahlidirlar. Ular unda uzoq muddat qolguvchilardir. Chunonchi tarixdan shu narsa isbotlanganki, islomga qarshi Quraysh raislari o'zlarining qonli rejalarini muqaddas oylarda ham davom ettirib turadilar. Balki muqaddas oylarda yig'in va safarlarda foydalanib o'zlarining fitna fasod ishlaridan yanada kuchayib ketardilar. Yana o'ta behayolik bilan o'z qalblariga yolg'on tavsillar berish uchun muqaddas oylarni u yoq bu yoqqa jildirib qo'yardilar. Ular bunga nasiy deb nom berardilar. Hazrati Mirza Bashir Ahmad sohib bu munosabatni quyidagicha so'zlar bilan ifodalab berganlar. Ular, ya'ni kofirlar umuman noinsoflik qilishdi. Hudaybiya sulhi davrida qat'iy ahd-u paymonga qaramay
Makka kofirlari va ularning sheriklari hurmatli hududda musulmonlar bilan ittifoqdosh bo'lgan bir qabilaga nisbatan qilich ishlatdilar. Bu musulmonlar bu qabilaga yordam berish uchun chiqqanlarida ularga qarshi ham aynan hurmatli hududda qilich ishlatdilar. Demak, Alloh taolo Qur'oni Karimda nozil etgan javobdan musulmonlarning qalbi taskin topdi. Shu bilan birgalikda Qurayshlilar ham biroz hovuridan tushishdi. Shu ansoda ularning kishilari o'zlarining ikki tutquni ozod qilishlari uchun Madinaga yetib borishdi. Bu to'qnashuvda musulmonlar ikki kishini asir qilib olib ketgan edilar. Ammo tuyasi yo'qolib qolgan Sa'd ibn Abi Waqqos va Utba hali qaytib kelmagan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ular haqida qattiq xavotirlanar edilar. Zero agar ular Quraysh qo'liga tushib qolsa, Qurayshlilar ularni tirik qoldirmas edi. Shuning uchun u zot sollallohu alayhi vasallam ularning qaytib kunlaricha asirlarni ozodlikka chiqarishni rad etdilar. U zot sollallohu alayhi vasallam mening kishilarim omon eson Madinaga yetib kelganlarida bu asirlarni ozodlikka chiqaraman dedilar. Chunonchi ular ikkalasi Madinaga yetib kelganlarida u zot sollallohu alayhi vasallam fidya olib ikkala asirni ozodlikka chiqardilar. Bu asirlardan bittasiga Madinada istiqomat qilish mobaynida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning go'zal axloqlarini hamda islomiy ta'lim haqqoniyligi shu qadar qattiq ta'sir qilgan ediki, u ozodlikka chiqqach qaytib ketishni inkor ham etdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qo'llariga bayat qilib musulmon bo'ldi. Oxir oqibat Mauna qudug'i voqeasida shahid bo'ldi. Demak, ularning islomni qabul qilishi hamda islom uchun qurbonlik berishlari Margulisning e'tirozlariga javob uchun kifoyadir. Ammo bu kishilar shunday narsalarni nazardan chetda qoldiradilar. Hazrat Utba ibn G'azvon Badr g'azoti hamda undan keyingi barcha g'azotlarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birgalikda ishtirok etish saodatiga muyassar bo'lgan. Hazrat Utba ibn G'azvon ozodlikka chiqargan ikki quli Xubob hamda Sa'd ham u bilan birga Badr g'azotida ishtirok etish sharafiga ega bo'lganlar. Hazrat Utba ibn G'azvon Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mohir kamonchilaridan bo'lgan. Hazrat Umar roziyallohu anhu Hazrat Utbani Basra tomoniga Ubla nomli joydagi farisiylar bilan jang qilish uchun jo'natdilar. Hazrat Umar roziyallohu anhu uni yo'lga chiqarayotganida shunday dedilar: "Siz va sheriklaringiz ketaveringlar, hattoki arab mamlakatlarining oxirgi chegarasigacha va Ajam mamlakatining boshlanishigacha yetib boringlar. Sizlar Alloh taoloning barakasi hamda yordami bilan yurganlar. Qo'ldan kelgancha Alloh taolodan qo'rqib turinglar. Sizlar ashaddiy dushmanlar oldiga ketayotganligingizda bilib olinglar." U zot roziyallohu anhu yana dedilar: "Men umid qilamanki, Alloh taolo ularga qarshi sizlarga yordam berar. Men Hazrat Al ibn Hazramiyga yozib jo'natib qo'ydim. U Arfja ibn Xarsma orqali sizlarga yordam bersin. Zero u dushmanga qarshi jang qilishdan o'ta tajribali hamda jang yo'l yo'riqlaridan o'ta xabardor. Sizlar undan maslahat olib turinglar va odamlarni Alloh taolo tomoniga chaqiringlar. Kimki gaplaringizga bo'yin sunsa, uning islomni qabul qilinglar. Kimda kim gapingizga quloq solmasa, unga jizyani belgilab qo'yishsiz. U jizyasini o'z qo'li bilan kamtarlik ila to'lab qo'ysin. Kimda kim bunga ham ko'nmasa, unda qilich ishlatasiz. Ya'ni dinini o'zgartirmay hamda musulmon ham bo'lmay, jizya bermasa, jang qilishga ham tayyor bo'lsa, unda qilich ishlatishsiz. Arablardan kimlar oldidan o'tsangiz, ularni jihodga rag'batlantiringlar. Dushmanga hushyorlik bilan muomala qilasiz. Parvardigoringiz bo'lgan Allohdan qo'rqib turasiz." Hazrati Umar roziyallohu anhu Hazrati Utbani Basra tomoniga 800 nafar kishi bilan
yo'lga chiqardilar. Keyinchalik yana ko'mak jo'natdilar. Hazrat Utba Ubla nomli joyni fath etib, Basra shahri hududlarini belgilab chiqdilar. Hazrat Utba Basrani obod qilgan va shaharga aylantirgan birinchi kishidir. Hazrat Umar ibn Hattob Hazrat Utba ibn G'azvanni Basraga vali etib tayinlaganlardir. U Hurayba nomli joyda istiqomat qildi. Hurayba Forsning bir eski shahri bo'lib, forscha Vashtabos o'rda sher deb atalar edi. Arablar unga Hurayba deb nom berdilar. Jamal jangi ham uning yonida bo'lib o'tgan. Hazrat Utba Hazrat Umarga musulmonlar uchun qishki mavsumni o'tkazish uchun hamda janglardan qaytib kelganda to'xtash uchun bir joy lozimdir deb xat yozadi. Hazrat Umar unga ularni suv hamda o'tloq yaqin bo'lgan joyda to'plang deb javob qaytardilar. Shunda Hazrat Utba ularni Basraga joylashtirdi. Musulmonlar u yerda bambuk daraxtidan uy qurdilar. Hazrat Utba bambuk daraxtidan masjid ham qurdirdi. Bu voqea 14-hijriy yilda bo'lgan. Hazrat Utba masjidga yaqin bir ochiqroq joyda amir uchun uy qurdirdi. Kishilar jang uchun chiqqanlarida bambukdan qurilgan uylarni yechib, yig'ishtirib, uyib ketardilar. Qaytib kelganda ularni yana yasab olardilar. Keyinchalik odamlar u yerda muntazam uy qura boshladi. Hazrat Utba Hazrati Mahjan ibn Adrag buyurganda Basrada masjidga asos solib, uni bambuklardan yasadi. Shundan so'ng Hazrat Utba haj uchun chiqqanida Mujosh ibn Vasvadin o'ziga o'rinbosar etib tayinlab, Furot tomonga chiqishni buyurdilar. Hazrati Mug'ayr ibn Shubayga namozga imomlik qilishni buyurdi. Hazrat Utba Hazrat Umar roziyallohu anhu oldiga yetib borganlarida Basradagi valiylikdan isti'fo berish istab, endi bu ish men uchun o'ta qiyin. Biror boshqa kishini u yerda amir etib tayinlab qo'ying deb aytdi. Ammo Hazrat Umar uning isti'fosini qabul qilmadilar. Rivoyatlarga ko'ra, shunda Hazrat Utba: "Ey Alloh, endi meni shu shaharga qaytarmagin" deya duo qildi. Chunonchi u o'z suvorisidan yiqilib tushib 17-hijriy yili vafot etdi. Bu fojia Hazrat Utba Makkadan Basra tomonga ketayotganida odamlar Ma'addan ibn Sulaym deb nomlaydigan joyga yetib borganida yuz bergan. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra 17-hijriy yili Rabza nomli joyda vafot etgan. Yana bir boshqa rivoyatda ham mavjud. Uning vafoti to'g'risida turli rivoyatlar bor. Mazkur rivoyat bo'yicha 17-hijriy yili 57 yoshida Hazrat Utba Basrada vafot etgan. U oshqozon kasalligiga chalingan edi. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra uning vafot etishi yilining 15-hijriy yili deb qayd etganlar. Hazrat Utba vafotidan so'ng Suvayd nomli quli Hazrat Utbaning anjomlarini hamda merosini Hazrat Umar roziyallohu anhu oldilariga keltirdi. Hazrat Utba 57 yil umr ko'rgan. Bo'yi uzun, kelishgan kishi edi. Xolid ibn Umayr Advi rivoyat qilib shunday deydi: Hazrat Utba ibn G'azvon bizga murojaat qilib Alloh taologa hamd va sano aytib shunday dedi: "Ammo ba'd, bu dunyo o'z yakunini bildirib qo'ygan. U tezlik bilan o'z orqasiga o'girilib olgan. Ya'ni dunyo endi qiyomat tomonga qarab ketmoqda. Bu dunyoda ichimlik ichgan kishi qoldirganchalik idishidagi ichimlikdan bo'lak hech narsa qolmadi. Sizlar shu yerdan bir doimiy uyga ko'chmoqdasizlar. Ya'ni bu hayot o'tkinchidir. Demak, sizlar o'zingizda mavjud bo'lgan narsaga qaraganda yaxshirog'iga ko'chinglar. Zero bizga aytib berilgandek, bir tosh jahannamning bir qirg'og'idan uloqtirilganda, u 70 yil unga qulab tushaveradi.
ammo uning tagiga yetib bormaydi. Allohga qasamki, u do'zax albatta to'ldiriladi. Ya'ni gunohkorlar jahannamga tashlanadilar. Shuning uchun bu fursatdan foydalanib ezguliklar tomon e'tibor qaratinglar. So'ngra yana dedi: Sizlar bunga taajjublanasizlarmi? Sizlar xabardor qilingansizlar. Jannatning ikki darvozasi orasida bir darvozasidan ikkinchi darvozasiga 40 yillik masofa bor. U albatta bir kuni odamlarning ko'pligi bilan to'lib ketadi. Men o'zimni ko'rganman. Men payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgan 7 kishidan biri edim. Gohida daraxt barglaridan tashqari boshqa hech narsa yeguligimiz bo'lmas edi. Ya'ni biz o'ta og'ir ahvolga duch kelganimiz. Daraxtlarning barglarini yer edik. Hattoki og'izlarimiz yaralanib ketardi. Hazrat Utba o'z voqeasini aytib berayotib shunday dedi: Bizga bir rido topilganida uni yirtib o'zim va Sa'd ibn Molik uchun ikkiga bo'lib oldim. Ahvolimiz ana shunday edi. Badanni yopish uchun to'liq mato ham yetmas edi. Yarmi bilan men o'z badanimni yopib olardim, yarmi bilan esa Sa'd o'z badanini yopib olardi. Ammo bugun ahvol shuki, bizdan biror kishi tong ottirganda biron shaharga amir bo'ladi. Men o'zimni ulug' deb bilishdan Alloh taolodan panohini so'rayman. Men Alloh taolo nazdida o'ta kichkinaman. Mening hoksorligim holati shuki, men o'zimni o'ta kichik deb bilaman. Sharoitlar endi o'zgargan, farovonchilik bo'lgan. Sizlar ko'proq xavotirlanishinglar kerak. So'ngra yana dedi: O'tmishda ta'siri o'chib ketmagan biron bir payg'ambarlik bo'lmagan. Hattoki uning oqibati podshohlik bilan yakun topgan. Sizlar haqiqatdan bilib olasizlar. Bizdan so'ng hokimlarni ko'rib olasizlar. Ya'ni musulmonlarda ham shunday sharoitlar yuz beradi, ularda ham dunyoparastlik paydo bo'ladi. O'sha payt sizlar men aytgan gaplarimning haqiqatlarini bilib olasizlar. Ammo sizlar doimo Alloh taologa e'tibor qaratib turinglar. Ruhoniyatga e'tibor qaratib turinglar. U orqaligina jannatga kirish sharoitlari yaratiladi. Zikr etiladigan navbatdagi sahobaning nomi Hazrat Sa'd ibn Ubaydadir. Hazrat Sa'd ibn Uboda Hazrat qabilasining Banu Sa'd oilasidan bo'lgan. Otasining nomi Uboda ibn Zulayyom, onasining nomi esa Umra edi. Onasi Mas'ud ibn Qaysning 3-qizi edi. Onasi ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bayat qilish saodatiga musharraf bo'lgan. Hazrat Sa'd ibn Uboda Badrlik Sa'd ibn Zayd Ashalning xalovatchasi edi. Hazrat Sa'd 2 ayolga uylangan. Birinchi zavjasining nomi G'aziya bint Sa'd bo'lib, undan Said, Muhammad va Abdurrahmon tug'ilgan. Ikkinchi zavjasining nomi Faqiha bint Ubayd bo'lib, undan Qays Umoma va Sudus tug'ilgan. Mandus bint Uboda Hazrat Sa'd ibn Ubodaning singlisi bo'lgan. U ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bayat qilib islomga kirgan. Hazrat Sa'd ibn Ubodaning yana bir singli bo'lgan. Uning nomi Laylo bint Uboda edi. U ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'llariga bayat etib islom qabul qilgan. Hazrat Sa'd ibn Ubodaning kunyati Abu Sobit edi. Ba'zilar uning kunyatini Abu Qays deb ham qayd etganlar. Ammo birinchi fikr, ya'ni Abu Sobit kunyati to'g'riroqqa o'xshaydi. Hazrat Sa'd ibn Uboda Ansoriylar qabilasi Xazrajning sardor bo'lgan. Hazrat Sa'd ibn Uboda sardor hamda saxiy kishi edi. Barcha g'azotlarda Ansoriylar bayrog'i uning qo'lida bo'lgan. Hazrat Sa'd ibn Uboda Ansoriylardan vajohatli hamda boshqaruvchi kishi edi. Uning boshchiligi qavmi tan olar edi. Hazrat Sa'd ibn Uboda jahiliya davrida arabcha yozishni bilardi. Vaholanki u payt juda ham oz kishilar yozishni bilar edi. U kishi so'zish hamda o'q otish ham mohir kishi edi.
u ishlar bo'yicha mohir kishi komil deb atalardi. Hazrat Saad ibn Uboda johiliya davrida va ota-bobolari ham qaldam kim go'sht hamda yog'ni yoqtirsa, u Dalim ibn Xarsanning qal'asiga kelsin deb e'lon bildiradi. Hoshim ibn Urva u zot otasidan rivoyat qilib shunday deydi: Men Sa'd ibn Ubadani o'z qal'asida kim go'sht deydi yoki yog'ini yoqtirsa, u Sa'd ibn Ubadaga kelsin deb e'lon bildirayotganlarini ko'rganman. Ya'ni u kishi jonivorlarni so'ydilar, go'shtni tarqatar edi. Men uning o'g'lini ham xuddi shu ahvolda ko'rganman. U ham odamlarga xuddi shunday taklif etardi. Hazrati Hishom ibn Urva o'z otasidan eshitilgan rivoyatni davom ettirib shunday deydi: Men u payt navqoron edim. Hazrati Abdulloh ibn Umar Oli nomli joydan mening oldimdan o'tdi. Bu joy Madinadan Najd tomonga 4 yoki 8 mil uzoqdagi joylashgan bir vodiydir. Hazrati Abdulloh ibn Umar o'z ekinzor tomon ketayotgan edi. U dedi: Ey yigit, bu yoqqa kel. Senga Sa'd ibn Ubadaning qal'asidan ovoz berayotgan biror kishi ko'rinmadimi? Men qal'a tomonga qarab, yo'q dedim. U sen rost gapirdingmi? dedi. Ehtimol Hazrat Sa'd ibn Ubada qanday saxiylik qilgan bo'lsa, undan so'ng uni boshqalar davom ettirmagan. Shuning uchun Hazrat Abdulloh ibn Umar undan so'ragan bo'lsa kerak. Hazrati Naaf rivoyat qilib shunday deydi: Hazrat Abdulloh ibn Umar Hazrat Sa'd ibn Ubadaning qal'asi yonida o'tayotganida menga shunday dedi: Ey Naaf, bu Hazrat Sa'dning ota-bobolari uylaridir. Yilda bir marta nido qiluvchi kishi kim yog' va go'shtni yoqtirsa, u uyimning hovlisiga kelsin deb nido qilar edi. Dalim vafot etganidan so'ng Uboda shunday e'lon bildira boshlagan. Uboda vafot etgandan so'ng Hazrat Sa'd shunday e'lon bildira boshladi. So'ngra Qays ibn Sa'dni shunday qilayotganini ko'rganman. Qays esa haddan ziyod saxovat qiluvchi kishilardan bo'lgan. Demak, yuqoridagi rivoyatdan shu narsa izohlanadiki, Hazrat Sa'dning farzandlarigacha bu ish davom etib turgan. Undan so'ng oldingidek holat bo'lmagan. Hazrat Sa'd ibn Uboda 2-Aqaba paytida islomni qabul qilgan. Siyrat Xotaman Nabiyyin asarida bu haqda shunday yozilgan: 13-Navabiy yilining Zulhijja oyida haj paytida Os va Xazraj qabilasining ko'p kishilari Makka ga keldilar. Ular orasida shunday 70 kishi bor ediki, ular yo musulmon bo'lgan edilar, yo musulmon bo'lmoqchi edilar. Ular payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan birga uchrashish uchun Makka ga kelgan edilar. Hazrati Mas'ud ibn Umayr ham ular bilan birga edi. Mas'udning onasi hayot edi. U mushrika bo'lsa ham Hazrati Musabani qattiq sevardi. U Hazrat Musabaning kelganini bilgach, birinchi kelib men bilan uchrashib, keyin boshqa yoqqa borasan deb xabar jo'natdi. Hazrat Musab javoban dedi: Men hali Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan uchrashmadim. Men u zot sallallohu alayhi vasallam bilan uchrashib, keyin sizning oldingizga boraman. Chunonchi u payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam huzurida hozir bo'lib, hol ahvolni aytib bergach, onasi oldiga bordi. Onasi oldidan nega birinchi men bilan uchrashmading deb qattiq xafa bo'lib o'tirgan edi. Uni ko'rib qattiq yig'lab shikoyat qildi. Muasab dedi: Ey onajon, men sizga foydali bo'lgan bir gapni aytaman. Undan barcha nizolar hal bo'ladi. Onasi u nima deb so'radi. Mas'ud pastroq ovozda javob qaytarib, butparastlikni tark etib musulmon bo'ling va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga iymon keltiring dedi. U ashaddiy mushrika edi. Eshitishi bilanoq yulduzlarga qasamki, men sening diningga hech kirmayman deb qichqirdi. O'z qarindoshlariga
Muassabni ushlash uchun ishora qildi. Musab esa hushyorlik bilan qochib ketdi. Ikkinchi Aqba bay'ati to'g'risida shunday yozilgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Hazrat Musab orqali ansoriylar kelishib xabar yetib keldi. Ulardan ba'zi kishilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan yakkama-yakka uchrashib ham bo'lgan edilar. Endi shu fursatda Allohdan jamoat bo'lib uchrashishga ehtiyoj bor edi. Shuning uchun haj amallaridan so'ng Zulhajja oyining o'rtasidagi kuni belgilangan. Ular yarim kechasiga yaqin o'tgan yilga daraga kelib, u zot sollallohu alayhi vasallam bilan birga uchrashish ta'kidlangan. Toki xotirjamlik va halovat bilan alohida o'tirib gaplashib olsin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ansoriylarga ular bitta-bittadan yoki ikkita-ikkitadan bo'lib belgilangan vaqtda daraga yetib borsinlar. Uxlayotganini uyg'otishmasin. U yerda yo'q odamni kutishmasin. Mavjud bo'lmaganlar kelaverishsin deb ta'kidladi. Nasihat qildilar. Belgilangan kuni kechaga 3dan 1 qism o'tganidan so'ng Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yolg'iz uydan chiqib, yo'lda o'z amakilari Hazrat Abbosni ham hamkorlik qilib oldilar. U hali mushrik edi, ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rar edi. Hoshim oilasining raisi edi. So'ngra ikkalari birgalashib daraga yetib bordilar. Hali ko'p vaqt o'tmagan ham ediki, ansoriylar ham bitta-bittadan yoki ikkita-ikkitadan bo'lib yetib keldilar. Ular 70 kishi bo'lib, Avos hamda Hazraj qabilasidan bo'lganlar edi. Eng birinchi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning amakilari Abbos gap boshlab shunday dedi: "Ey Hazraj qabilasi kishilari, Muhammad sollallohu alayhi vasallam o'z oilalarida hurmatli va mahbubidir. Bu xonadondan bugungi kungacha uni muhofaza qilishga kafil bo'lib turdi. Har bir xavf-xatar paytida uning uchun shahidam turdi. Ammo hozir Muhammad sollallohu alayhi vasallam o'z vatanini tark etib sizlar oldingizga bormoqchidir. Agar sizlar uni o'zlaringiz bilan olib ketishni istasangiz, sizlar uni har tomonlama muhofaza qilishlaringiz kerak bo'ladi va har bir dushmanni bilan to'qnashishga to'g'ri keladi. Agar sizlar shu narsa uchun tayyor bo'lsangiz yaxshi. Aks holda hozir to'g'ridan to'g'ri yo'q deb aytib qo'yinglar. Zero to'ppa to'g'ri gapirish yaxshi narsadir." Baro ibn Muar ansoriylar qabilasining bir yosh ulug' hamda ta'siri kuchli oqsoqol edi. U shunday dedi: "Abbos, biz aytganlaringizni eshitdik. Biroq biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning o'z tillaridan eshitishni xohlaymiz. U zot bizga yuklamoqchi bo'lgan mas'uliyatni yuklasinlar." Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Qur'oni Karimning bir necha oyatlarini tilovat qildilar. Undan keyin qisqacha nutq qilib islom ta'limini bayon etdilar. Alloh taolo haq huquqlarini hamda bandalar haq huquqlarini izohlayotib shunday dedilar: "Sizlar xotin va farzandlaringizni asraydigan narsalardan meni ham himoya qilishingizni xohlayman." U zot sallallohu alayhi vasallam nutqlarini tugatgach, Bara bin Muar arablar an'anasiga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'llarini o'z qo'liga olib shunday dedi: "Ya Rasululloh, sizni haq bilan yuborilgan zotga qasamki, biz o'z jonlarimizni muhofaza qilganimizdek sizni muhofaza qilamiz. Biz qilichlarning soyasida ulg'ayganmiz." Abul Haysam ibn Tayxon Hazrati Bara gapini bo'lib shunday dedi: "Ya Rasululloh, biz bilan Yasriblik yahudiylar o'rtasida eski rishtalar bor. Agar biz siz bilan birga bo'lsak, bu rishtalar uziladi. Alloh taolo sizni g'alabaga erishtirganda bizni tashlab qavmingizga qaytib ketmaysizmi? Biz na u yoqda qolamiz, na bu yoqda." Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu gaplarni eshitgach jilmayib dedilar: "Aslo hech ham bunday bo'lmaydi. Sizlarning qoningiz mening qonim bo'ladi. Sizlarning do'stlaringiz mening do'stim, sizlarning dushmanlaringiz mening dushmanlarimdir." Shunda Abbos ibn Uboda Ansoriy o'z sheriklariga qarab
shunday dedi: ey Hazraj jamoasi, bu kishiga nimaga binoan bayat berayotganingizni bilasizmi? Sizlar qizilu qora barcha odamlarga qarshi urushga bayat bermoqdasizlar. Ya'ni har bir qavmdagi kishilar sizlarga qarshilik bildirishadi. Sizlar ular bilan to'qnashish hamda har qanday qurbonlik qilishga shay bo'lib turishingiz kerak. Odamlar ha biz bilamiz dedilar. Ammo ya Rasululloh, agar biz vafo qilsak bizga nima mukofot bo'ladi dedilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizlarga jannat bo'ladi. Bu uning barcha mukofotlaridan eng ulug'idir dedilar. Barchasi dedilar: biz bu bayatga rozimiz. Ya Rasululloh, qo'lingizni uzating. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'z muborak qo'llarini cho'zganlarida 70 nafar jonboz kishilardan iborat bo'lgan bir jamoat Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'llariga bayat qildi. Bu bayat ikkinchi Aqba bayat deb ataldi. Bayat bo'lgach Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularga dedilar: Musa alayhisalom o'z qavmini 12 ta yetakchini tanlab olgan edi. Ular Musa alayhisalom tomonidan ularga nazoratchi hamda muhofaza qiluvchi edilar. Men ham sizlardan 12 kishini yetakchi etib tayinlamoqchiman. Ular sizlarga yetakchi va muhofaza qiluvchi bo'ladilar. Ular men uchun Isoning havoriylaridek bo'ladi. Ular mening oldimda o'z qavmi uchun javobgar bo'ladilar. Demak, sizlar bunga loyiq kishilar nomlarini menga aytinglar. Chunonchi 12 kishining nomi tavsiya qilindi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularni ma'qul ko'rib, har bir qabilaga yetakchi etib tayinlab, vazifalarini ularga tushuntirib berdilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ba'zi qabilalarga 2 tadan yetakchi tayinladilar. Yetakchi tayinlangandan so'ng Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning amakilari Hazrat Abbos ibn Abdumuttolib ansoriylarga ta'kidlab shunday dedi: sizlar nihoyatda sergaylik bilan ish tutishingizlar kerak. Zero Quraysh jasurlik har tomonlama paylab o'tirishibdi. Bu yerdagi gaplarni chiqib ketmasligi kerak. Aks holda qiyinchilikka duch kelasizlar. Hazrat Abbos hanuz ta'kidlayotgan edilarki, darra tepasidan bir shaytonning ovozi keldi. Ya'ni bir kishi bekinib josuslik qilayotgan edi. U dedi: ey Quraysh, sizlar bu yerda Alloh taolo saqlasin, malomatlangan kishi va uning sheriklari sizlarga qarshi qanday ahd paymon qilayotganini bilasizlarmi? Uning ovozi barchani cho'chitib yubordi. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam umuman xotirjam bo'lib turdilar. Yana dedilar: sizlar qanday kelgan bo'lsangiz shunday ketaveringlar. Bitta-bitta, ikkita bo'lib o'z oromgohlaringizga boraveringlar dedi. Abbos ibn Nazla Ansoriy dedi: ya Rasululloh, biz hech kimdan qo'rqmayapmiz. Agar buyursangiz bugun erta bilanoq Qurayshga hujum qilib, ularga qilgan zulmlarini sababli ulardan o'ch olamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: yo'q, men hali bunga buyurilmaganman. Sizlar sokinlik bilan o'z yotog'ingizga qaytinglar. Shunda barcha kishilar bitta ikkitadan bo'lib u yerdan chiqib ketishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham o'z amakilari Abbos bilan birga Makka ga qaytib keldilar. Qurayshliklarning lariga qandaydir yashirincha yig'in bo'lgani to'g'risida xabar yetib borgan edi. Ular tong otishi bilanoq Yasriblarning qo'nimgohiga kelib, sizlar bilan bizning o'rtamizda eski aloqamiz bor. Biz bu aloqani buzishni xohlamaymiz. Biz sizlar Muhammad sallallohu alayhi vasallam bilan birga qandaydir yashirincha bitim tuzganingiz to'g'risida eshitganmiz. Bu nimasi? Avos va Hazraj qabilasidagi butparast kishilarning bu voqeadan mutlaqo xabari yo'q edi. Ular qattiq hayron bo'lib, bu voqeani bunday bo'lmagan deb aytishdi. Abdulloh ibn Ubay ibn Sulul ham ana shu guruhda mavjud edi. U keyinchalik Madinada munofiqlarning yetakchisi ham bo'lib qolgan edi. U dedi: aslo bunday bo'lishi mumkin emas. Yasribliklar qandaydir muhim bitim tuzsalar-u, mening xabarim bo'lmasa, bu qanday bo'lishi mumkin? Demak, shunday qilib Qurayshliklarning shak shubhalari bahram topdi. Ular qaytib ketdilar. Biroz vaqt o'tgach, Ansoriylar ham qaytib Madinaga yo'lga chiqdilar. Ular yo'lga chiqqanlaridan so'ng Qurayshga Yasribliklarning payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan birga biron ahd
paymon qilgani to'g'risidagi xabar tasdiqlandi. Shunda ular ba'zi kishilar yasribliklarning izidan quvdilar. Karvon chiqib ketdi, ammo qandaydir sabab Sa'd ibn Uboda orqada qolib ketgan edi. Ular uni ushlab Makkaga olib keldilar. Toshliq maydonda qattiq urdilar va sochlaridan tortib u yoq bu yoqqa sudradilar. Oxir-oqibat Jubay ibn Mutam va Xoris ibn Harb Sa'd ibn Ubodani tanishar edi. Ularga xabar yetganida ular Hazrat Sa'dni zolim Qurayshliklardan qutqarishdi. Hazrat Sa'd ibn Uboda haqida yana bir necha ma'lumotlar bor. Xudo xohlasa ularni keyingi xutbalarda aytib beraman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر